Sahl ibn Abdulloh Tustari degan zot o'tganlar. Qo'shinlar bor ekan G'ayriddin, ulug'larga sinovlar kelgan. G'ayriddin qo'shinlarining axlati bu kishining bir xonalarga sizib chiqib turar ekan. Najosat. Shunda bir idish qo'yib kunduzi kechasi hamma uxlagandan keyin haligini bir joyga olib tinchlik kelar ekan. Qo'shnilarga indamagan. Bu bir qancha zaman davom etdi. Umrlarini oxirida yotib qolganlarida qo'shnimni chaqiring dedilar. Qo'shnini chaqirib kelishdi. Bunga ancha zaman bo'ldi. Mana shu uyga kirganda bir holat bor, o'sha holatni ko'rgan dedilar. Haligi g'ayriddin qo'shni kirib u holatni ko'rdi. Idishga najosatlarni olayotgan. Senga shuncha yildan beri innamadim, qo'shnichilik haqqi. Endi bitta ish bor. Mendan keyin keladiganlar bunga chidolmasligi mumkin, senga azor berib qo'ymasin, tuzatib qo'y dedilar. Qarang, emasa chaqirmasa kimdir. Bobodi o'lib qolsam, mendan keyingilar senga azor berib qo'ymasin, chidamasdi. Haligi qo'shni xatosini tushundi. Dinning ulug'ligini angladi. U zotni qo'llaridan ushlab siz guvoh bo'ling. Ashhadu an la ilaha illalloh. Shahodat kalimasini aytib musulmon bo'ldi. Bunday ishlar juda ko'p bo'lgan. Hammasi ana shunday go'zal yakun topgan. Hammasida g'ayriddin musulmon bo'lgan. Chunki musulmonlar o'rnak bo'lgan. Suhbatimizda bir oz bo'lsa-da vaqtimiz yaqinlashib qoldi, vaqtimiz bo'lib qoldi. Bir oz bo'lsa-da boshqa din vakillariga nisbatan bag'rikenglik to'g'risida gapirdik. Endi musulmon musulmonga nisbatan qanaqa bo'lishi kerak? Savol sizga. Sizga savol. Musulmon musulmonga nisbatan qanaqa bo'lishi kerak? Musulmon musulmonga nisbatan biz yuqorida aytgan bag'rikenglikdan ko'ra ko'proq bag'rikenglik bo'lishi kerak. To'g'rimi? Chunki dindosh birodar. To'g'rimi? Bo'la olayapmizmi yo'qmi? Savol.